Asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deydigan bo'lsa. Ey долбоёб, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q bir gramm. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarni fikriga qo'tadi qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой комфорт zonadan chiqib ketadigan mani дух i bor, yurak bor, yigit. Bu qaysidir bitta долбоёб "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb qo'ysa, hammasi shu gulli ko'rpasi ustida yotib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb нихуя harakat qilmaydi, kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshga chichib ketishini. Eba, qo'tag'an bo'lmaysan turib harakat qilmasang. Eba, u Instagram, TikTokdagi долбоёб larni kuzatib, o'shalardan inspiration, вдохновление olma, нахуй. Harakat qil, o'qidish. Meni mana boshidan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, jalab, qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani, nechtasi O'zbekiston